Hozir Sardor akamga bitta savol beramiz. Qarang, man sizga eng ko'p beradigan savollardan biri. Manga yoqmaydigan savoling bor bitta. Xo'sh. Manga uylanmaganingizni kimga uylanardingiz desang. Shunday bir jonimga tekkan. Bir kunda necha marta so'rayman? Nimaga bo'lmaganda bir 5 marta eshitaman deb savol. Bo'sh qolding deguncha savolni berasan. Shu savolga haligacha javob olmaganman. Javob berganman-ku. Nima? Agar sanga uylanmaganimda darvesh bo'lib tog'da qo'y mol boqqan chiqib ketgan bo'lardim tashqi dunyoga. Har doim shunaqa deydi, ishoninglar. Manimcha, hamma ayollarni turmush o'rtog'i shunaqa desa kerak. Agar, не дай бог, kimnidir ismini aytib qo'ysa yoki kimnidir aytib qo'ysa, bo'ldi, hayotini oxirigacha shu insonni aytib o'tishimizni bilishadi. Shuning uchun man sendan boshqasiga uylanmasdim derdi. Unaqa fikr bo'lmaganda, boshqa inson bo'lmaganda. Axir bilmaysiz sizku, mani tanimagansiz o'sha payt.